Assalomu alaykum, hurmatli hayajonli ijro, qo'shiq va ashula ixlosmandlari. Mana sizlarni sog'intirmagan holda yana intimoqda Munavvar kun dasturida. Va bugungi bizni mehmonimiz ishonchim komil ular tomonidan ijro etilgan har bir tarona sizlarni befarq qoldirmaydilar. Aksi birla qalb uyingizni xushnud aylaydilar va quvonch keltirdilar. To'ldiradilar. Va bugungi bizning mehmonimiz o'zgarlik, xush ovoz, xonanda va o'zlarini ko'p yillik ijod mahsuli ila xalqni xizmatida bo'lib kelayotgan inson O'zgunboy Elim Oxunov. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Salomlarimizga xush kelibsiz. Rahmat, sog' bo'linglar. Ishonchim komil, bugun juda ham ko'pchilik muxlislar sizni ko'rib xursand bo'layotgan bo'lsa ajab emas. Albatta, men ham shu efir orqali muxlislarim bilan uchrashganimdan xursandman. O'ylaymanki, bugungi aytadigan qo'shiqlarimiz muxlislarimizni xursand qiladi degan umiddaman. Ilohim, ayni damda ilk ashulangiz. Hozir Sobir Abdulla g'azali bilan bunda, ya'ni Injoz Samarqand shoiri jo'natilgan. Demak, aziz muxlislar, marhamat, Injoz, ya'ni Samarqand ushog'i tarona. O'zbekcha yo'nalishda. O'zbekcha talqini. Jonli ijro, baqira oling, marhamat. Kele muhabbat ile vaslila vafa bunda nigahi germu adana idil rababun daya Şehid bulmak için Şehidi bulmak için Deşti Kerbela demek kim Vay Ölüm Ke canu senin derdin ge davabun daya faryada Ya seyri çemen Kel ki hoş hava Bunda ya Ay Ay Varakla dünyada bar Her kitab ne aşık Seni bu izlegenin Yani müda bunda Oh,
یار آشنا بودی سن یه تو چقدرینگ چین یار آشنا مودی سن یه توچ قدرینگ چین یار آشنا بونده ای آی حداده ای قدر سبب تو وفا دنیادن اگر صبر حیاتی زلق و صفا عمری لبقا بونده ای آی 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 یارم منه رحمت من دارماز حقیقتن خم جده هم دگه یقن اشولانه اجرا قلب برگرنگید چون من داشته ایس خواهد کرماز علی دامده عزیز میخمار در اسلات با تاماز آینه جوخان تاماشا بیلداره بزن بگونگ میخمارماز اوزگرلی اوزگم بای علم آخونف عجایب بر خواننده انسان تجربه بیرگم و قرن که اسم اینگیز من جده هم اوزگه جلب خالده اوزگن بای بو اوزگنلیک اکن اینگیزه بلدرموخته یعنی بونده تصادفلر کم نکم و علم آخونف علم اچون برچه آخلارم اشولالارم خانوشلارم بو اسمده کم خویگم بو گرچه بر یاش باره گه برلدگان سوال باسته ده این من اشو سوالی من سیزگه برموخشمان کم خویگم بو اسم کویلش من ota-onadan yolg'iz o'g'ilman. Biz ota-onam 56-yili Qashqar shahridan kelishgan O'zganga. Shunda farzand ko'rmay yurgan ekan, shu O'zganga kelib men tug'ilgan ekanman. Shu tarixiy shahar bo'lganligi uchun shularni e'tiborga olib, ismim ham shu O'zganboy deb qo'ygan ekan. Elim Oxunov familiyani ham qaraydi. Minnatdormiz, tashakkur. Hozirda keling, sizni ijodingiz, bir ijodingizga to'xtalgim keldi. Ya'ni ijodda boshlaganingiz qancha bo'ldi va kim sababchi bo'ldi? Ustozlaringiz kim? Ha, ijodni boshlaganimizga mana 40 yildan o'tib qoldi. 14-15 yoshimdan qo'limga soz olganman. Shu ustozlarga, ustoz Sherali Jo'rayev Nurni hamroh ko'rib bularga shu qiziqib shularni qo'shiqlarini eshitib soz olib shu yo'lga kirganmiz san'at yo'liga. Va qarangki sozni men efir avvalida siz bilan suhbatlashib o'tirganimizda o'zim o'rganganman. Hech qanday oliygohda o'qimaganman. Aynan cholg'u asbob cholish bo'yicha. Haqiqatan Allohim tomonidan berilgan dard. San'atga ixlos bu boshqacha bo'lar ekan. O'qib o'rganganda ham o'zini yo'nalishi bo'ladi, lekin dard Alloh ham tomonidan berilgan har bir kasb hunar bu boshqacha jarayon sochadi. Tinglovchilar ham boshqacha bo'ladi va eshituvchilar ham boshqacha bo'ladi. Shu o'rinda yana bir savol bermoqchiman. Hozirda siz biz ta'kidlab o'tdingiz, ya'ni Surxon ushog'ini kuyladingiz, adashmasam. Samarqand ushog'ini o'zbekcha talqin yo'li Sobir Abdullah g'azali bilan. Va Vadaki aynan o'shoqlarda ham turlari bo'ladi. Shu o'rinda maqomlarni maqom, maqom va bir qancha turga bo'linadi. Albatta. Mana shu turlarda ham, mana shu talqinlarda ham kuylaganmisiz qo'shiqlar? Albatta. Endi san'at yo'liga kirgandan keyin avvalambor men o'zi lirik qo'shiqlarni eshitib, shularga havas qilib yurganman. Mana hozir maqomlarda albatta hammasi mana suvoro, chorgoh, segoh, dugoh maqomlarini efir vaqti yetmasa kerak aytadigan bo'lsak bularni hammasini ijro etaman maqomlarda har bittasini qo'ldan kelganicha ijro etaman shuni o'zini o'zimni repertuarimga qo'shib o'zimni puxta qilib o'sha maqomlarni tayyorlab yurganman doim mana shu albatta men shu birinchi o'rganishim klassik o'zbek milliy qo'shiqchiligida klassik yo'llarga qiziqib kelgan maqomlarda
o'rganishga harakat qilganman. Bor shu narsalar repertuarlarda bor. Albatta, bu galgi efir soatlarimiz taqozo qilmasa, vaqtlari keyingi galda yana taklif qilamiz. Shunda agar mana shu maqom yo'nalishdagi qo'shiqlarni ham tinglasa nasib etsa. Va yana bir savol, yo'qligingizda estrada yo'nalishida ham qo'shiqlar kuylab turganmidingiz? Ancha-muncha. Ancha-muncha, ha, ko'p emas. Ba'zi xizmatlardachi? Ba'zilarda ham aytamiz, endi bizning davrlarda shu yengil mana shu qo'shiqlar bo'lardi. Endi unaqa estrada yo'lida aytiladigan qo'shiqlar ham aytilib turardi. Mana yalla ansamblda qo'shiqlarni ham aytardim tor bilan. Laparlarchi? Laparlar ham aytganmiz. Endi to'yda yurgandan keyin xohlaysizmi, xohlamaysizmi shuni aytishga majbursiz. Minnatdorman. Hozirda keling yana bir tomoshabinlarimizni xursand qilish maqsadida yana bir jonli tarzda qistabondan qo'shiq tinglasak. Hozir ijro etiladigan qo'shiq o'zim qilganman. Bir akaxonimiz bor Jalolobodlik. Taniysiz Muhammad Turg'un degan dilkash tahallusi bilan. Shoir. Shoir. Shu san'atim degan bir she'rni qo'limga berib shuni bir qo'shiq qilib beringchi deb o'da shuni qo'shiq qilganman. Birinchi marta. Aytilyapti. Bugun. Ha. Demak, aziz tomoshabin, bugun Intamaq Munavvar kun dasturida premyera tarona bor. Ya'ni O'zgunboy Ilm Oxunov san'atim taronasini ilk bor sizlarni e'tiboringizga havola qilar ekanlar. Marhamat. Sen hayotning toji ham taxti O'zing san dillarning ezgulik madhi O'zing ham dardimsan ham qalbim tafti Beminnat ham rohim sodiq san'ating Beminnat hamrohim sodiq san'atim Goho tilim ojiz gohida biron Goho nohaqlikdan dilim bo'lur qon Sendayin vafodor topmog'im gumon Beminnat hamrohim sodiq san'ating Beminnat hamrohim sodiq san'ating Tinglar dardimiz sozim qo'ysam San'at qadrin bilgan odam bo'lsa kam Kim tinglar dardimiz sozim qo'ysam San'at qadrin bilgan odam bo'lsa kam Menga hayot yo'qdir sendan ayrilsam Beminnat hamrohim Sodiq san'atim Shukrim Allohga ixlosim senga Dilkash kabi bo'lay do'st bag'ri kenga Elimning duosin nasib et menga Beminnat hamrohim sodiq
sanatim. Bi minnat hamrahım, sadık sanatım. Elimning duosin nasib et menga, bi minnat hamrohim sodiq san'atim. Bi minnat hamrohim sodiq san'atim. Rahmat. Ilohim umringiz uzoq bo'lsin. Rahmat. Mana shunday go'zal taronlarni ovozlar aytishdan, muxlislarga yetkazishdan zinhor va zinhor charchamasin. Rahmat, sog' bo'ling. Haqiqatan ham bu san'atim qo'shig'ingizda juda ham menga ham taalluqli so'zlar bor ekan desam bo'lsa bo'lmaydi. Shu tariqa san'atkorlarga ham. San'atkor insonni ko'pchilik tashqi ko'rishdan aytadi, bular hech ham siqilmasa kerak. Ularning hayoti go'zal, atirgul kabi go'zal o'tadi. Lekin bu so'zlarga siz qanday qaraysiz? Aynan san'atkorning hayoti go'zal, quvnoq, g'am-anduqsiz o'tadi degan so'zlarga. Har yerda tosh bilan tarozi bo'lganda san'atni ham o'ziga yarasha mashaqqatli yo'llari bor. Yaxshilik tomoni bor. Yodayna kelgan bir shu san'at yo'liga nimaga kiruvdim ekan degan fikrlar ham paydo bo'lib qoladi. Lekin Alloh tomonidan berib yuqtirilgan san'at bo'lganligi uchun endi Xudoim shuni berib qo'ygan ekan. Og'riga ham chidaymiz, tikoniga ham, asali ham bo'ladi, zahari ham bo'ladi degandek sabr qilib eldichiga kirgandan keyin har qanday holatlarga bardosh berib yurishga to'g'ri keladi. Va san'atkor inson o'z alamlarini, qayg'ularini qo'shiqlar qo'shiqchilari bilan oladilar. Hech kimga jahlini misol tariqasida xalqqa yoymaydi. Meni jahlim chiqdi bugun. Yo'q. Aksi bilan muloyimlik bilan. Albatta. Va biz bilamizki, aynan Munavvar kun dasturi ko'pchilikka ayon martlar maydoni. Aynan san'atkorlar martlar maydoni. Bu dasturimizga ham ko'pchilik kelavermaydi. O'z san'atiga ishongan, jonli ijroda mohirona ijro qilib bera oladigan insonlar keladilar. Aynan mana shunday insonlar toifasiga bugun bir inson qo'shiladi desak bo'lag'i bo'lmaydi. Ya'ni O'zgun Boy Elim Oxunov. Va hozirda yana bir sanoq savol bermoqchiman. Hozirda sizda 40 yillik malakangiz bor. Demak, siz ustoz san'atkorsiz. Albatta. Shu toifaga kelgansiz mehnatingiz evaziga. Va fonogramma, qolaversa jonli ijroga sizning munosabatingiz. Fonogramma va jonli ijro. Ha, juda yaxshi savol berdingiz. Men hozirgi paytdagi shu ba'zi bir o'zbek san'atida bo'lib kelayotgan bir holatlarga bir hayron bo'laman-da. Shu milliyligimiz yo'qolib, shu qayerdagi bir qanaqangi chet el ohanglari, chet el sozlari, boshqa narsalar qo'shib shu milliyligimiz borgan sari shu yo'qolib qolyapti. Saqlab kelayotganlar ham bor lekin. Buni ham o'z yo'li bor. Chegaradan har narsada chegara bo'lish kerak. Chegaradan chiqmaslik kerak-da. Bizni o'zimizda kuylanadigan qanaqangi qo'shiqlarimiz bor. Maqomlarimizdan xohlagan shularni yasab olishingiz mumkin. Xohlagan lirik qo'shiqlarni ichidan olib aytishingiz mumkin. Endi shu hozirgi vaziyatda bilmayman, shu yoshlarga shu efir orqali bo'lsa ham, meni yomon ko'rsa ham aytib qo'yay, shu milliyligimizni yo'qotmaylik. Iloji bo'lsa siz soz solib, jonli aytishga harakat qilaveraylik. Har yerda oshig'imiz olchi bo'laveradi. To'g'ri aytyapsiz. Oftob chiqdi olamga, yugurib bordim xolamga, xolam dedi o'tin ter, xullas. Mana shunday so'zlar, lekin hayotiy so'zlar va san'atkorlarni bilamizki, tarbiya elchisi. Albatta. Odob nomidan dars beruvchi vosita sifatida ham ko'pchilik ko'rish mumkin. Va mazkur savolni ham sizga bermoqchiman. San'atkor bu do'stlik va tarbiya elchisi. Albatta. Endi qo'shiqlarni ijro etayotgan mahalda avvalambor so'zlarga e'tibor berish kerakki, tinglovchiga bir davraga kirsangiz, qanaqa yoshdagi odamlar o'tiribdi. O'rta yoshda yoki keksa. Ularga o'sha ko'ngildagi xohlovchi qalbini topib turib yetkazib olib boradigan ashulalarni aytish kerak-da. Endi haligi yosh katta odamlarga o'ldim, kuydim degan narsalarimiz ko'p ham sig'avermaydi. Endi
qo'shiqqa e'tibor berganda so'zlarga e'tibor berish kerak. Shu tarbiyaviy tomonlari bo'lish kerak. Do'stlik haqida, ona haqida, vatan haqida qo'shiqlarimiz ko'p aytish kerak. Shularni chiroyli qilib yetkazib berish kerak xalqqa. Shunaqa deb o'ylayman men. Rahmat javoblaringiz uchun. Ayni damda biz bir oz reklama tanaffuslarga chekinamiz. Ana undan so'ng esa jonli qo'shiqni sehrdan bahra olasiz. Bizdan yiroqlashmang. Reklama. Mana aziz tomoshabin, bir oz reklama tanaffuslaridan so'ng yana e'tiboringiz markazida. Endi vaqtda namoyonmiz. Eslatib o'tsam, bugungi mehmonimiz sehrli go'yo ovoz sohibi bo'lgan O'zgenboy Elamxonov. Ayni paytda bizni tomosha qilayotgan muxlislarimiz uchun navbatdagi ashulangiz. Ha. O'zim yaxshi ko'rib aytadigan bir qo'shig'im bor. Buni ham muxlislari ko'p umidim qoldi degan aytiladi. Shuni ijro qilib beraman. Avval bu qo'shiqni tinglaymiz, ana undan so'ng esa ayni bu qo'shiq borasida suhbat yuritamiz. Marhamat, qarshi oling. Eskan sabahlarda umidim qoldi. Kuylanmagan navolarda umidim qoldi. Tongda eskan sabahlarda umidim qoldi. Kuylanmagan navolarda umidim qoldi. Hech xayoldan ketmas sening o'tli nigohing. Ko'zingdagi ma'nolarda umidim qoldi. Ko'zingdagi ma'nolarda umidim qoldi. Hech xayoldan ketmas sening o'tli nigohing. Dilga tushgan o't gulhanni o'chira olmasman.
Ya kalbinde içk gülçesin açra olmaz men Pinhan yanıp ya özümünü keçra olmaz men ey Yürek şirtken sadalarda ümidim kaldı Çirtken sadalarda ümidim kaldı Sakin hayal ikbaldır pakize hisler Saklab mihir, saklab vafa kalp seni ister Muhabbetim aşkar yeter Bir sabır gözleri Yüzündeki cilalarda ümidim kaldı Yüzündeki cilalarda ümidim kaldı Ümidim kaldı Tabassum tark etmasin haqiqatda. Aziz tomoshabin, aynan mana shu tarona sizlarni ham befarq qoldirmadi degan umiddaman. Men kabi. Aynan mana shu taronani, ashulani matnlarga e'tibor berdim, to'g'ridan aytsam men sizga kuylamagan navolardan umidim qoldi. Juda chiroyli chiqqan. Buni O'zbekistonda O'zbekiston xizmat ko'rsatgan artist maqom ansamblida chaychi bo'lib yurgan buni bastakori shu Ahmadjon Dadayev degan san'atkor shu qo'shiqda qilgan. Shuni havas qilib shuni o'rganganman shu qo'shiqda. Va menga ham yoqadi deb ta'kidlab o'tgansiz, bu savolni bejiz bermadim, kuylanmagan navolarimdan umidim qoldi. Demak, aynan sizda kuylanmagan navolaringizdan umid qolishi ham bo'ladi, bo'lib turadimi? Endi aytilmagan qo'shiqlar ko'p. Ayta olmagan qo'shiqlar ko'p. Aytishga harakat qilib, lekin shu yuzaga chiqara olmagan. Shu narsalar nazarda tutilgan bo'lsa kerak deb o'ylayman. Lekin harakat qilsangiz, siz umid qilgan tarnalarni ham ijro qila olasiz. Albatta, albatta. Harakatga bog'liq. Va yana bir matni menga ham yoqdi. Sevgi. Sevgi bilamizki, semiz, arvoq, bo'yi past, baland, hattoki yosh tanlamaydi. Sevgidan ham umidim qoldi. Hozir shu ana shu yosh tanlamaydi deganingizga bir esimga tushib ketdi. Rahmonlik mana Ranjon aka Xolmatov degan shoirimiz bo'lgan. Oxiratlari obod bo'lsin. Bir qancha yillar burun bir o'z sadosi gazetasiga bir she'ri chiqib qolgan ekan. Shu she'rni qo'limga olsam juda chiroyli qo'shiq bo'ladi degan. Shuni qo'shiq qilganman, hozirgi sizgali yoshga to'g'ri keladi degan so'zlari bor. Tanlamaydi degan shu narsa ichida bor. Ko'ngil. Keling bo'lmasa aynan mazkur taronani ham muxlislarimizga arzimon qilamiz. Marhamat, sevgi yosh tanlamas. Nima uchun? Tinglab bilib olamiz mazkur taronani. Mug'anni g'azali bilan toshlar sinar.
Men başımı taşka ursam taşlar sınar Bir zalim kızı közlerimden yaşlar sınar Men başımı taşka ursam taşlar sınar Bir zalim kızı közlerimden yaşlar sınar İşk yoliga kirgan bo'lsang kuyma ko'nglim İşk yoliga kirgan bo'lsang kuyma ko'nglim Aşıkların qiynab qalam qoshlar sinar Aşıkların qiynab qalam qoshlar sinar Olma yüzge aşıklıgım yar bilse de Vaslingizni izlab keldik bir bo'lsa de Olma yüzge aşıklıgım yar bilse de Vaslingizni izlab keldik bir bo'lsa de G'amzalar ishva bilan bag'rim yoqib tashlab ketmang olasizda bir bo'lsa deb G'amzalar ishva bilan bag'rim yoqib tashlab ketmang olasizda bir bo'lsa deb Allah sizni yaratib dur sal yer taroq Shundalmikin bag'rim meni sal til kiroq Allah sizni yaratib dur sal yer kiroq Shundalmikin bag'rim meni sal til kiroq Aşığınız 50 yaştan ötkezmezden Tuğulsanız bulardık o sel irtarak Muğannini 30 yaştan ötkezmezden Tuğulsanız bulardık o sel irtarak Men başımı taşka uğursam taşlar sınar Bir zalim kızı közlerimden yaşlar sınar Yaşlar sınar Rahmat, hakikaten cüleyim kazınlanı ustara ona ikan Bu, aynı bana şükürdü, maşgur taranındaki hem sözlerim denge Matında isimler yok oldu Aşık İngiliz'ni kıynam 50 yaştan ötkezmezden bulardık o Tugulsangiz Sal ertaroq Sal ertaroq Aynı maşgur koşuğundan Özgen bulaga kim üçün bağışladınız? Bu sır bo'lib qolsin. Xo'p, haqiqatan sevgi yosh va oriq semas rang tanlamas. Sevgan qalblar hamisha murodlariga yetsin, ilohim. San'atkorlar esa hamisha ularning xizmatida bo'lsa. Va o'zgan bo'y aka, yana bir savol bermoqchiman. Avvallari bobojon ham aytardilar. Biz davrda kolonkalar bo'lmasdi. Misol tariqasida Tavakkal Qodirov kelsa ham o'zini jonli ohangi bilan butun zaldagi insonlarni jalb qilgan qo'shiqlari bilan. Va shu tariqa siz ham mana shunday holatlarga tushib qolganmisiz va butun zalni o'zingizni mana sirdoshingiz quturibdi, chap qo'lingizda to'ringiz va do'stingiz chorayotgan doira orqali jalb qilib olganmisiz va hozirgi yoshlarimiz mana shu mashaqqatli ishni uddalay oladimi sizning nazaringizda? Uddalay olmaydi desam xato ketgan bo'laman, uddalaydiganlar ham bor yoshlarda. Yaxshi san'at soz solib aytadiganlar ham bor. Endi har xil holat bo'lib qoladi-da. Bu texnika, ba'zi bir yerda ishlamay qolishi mumkin. Shu vaziyatdan chiqib ketish kerak. U qachon svet yonadi, svet o'chib qolishi mumkin. Svet yonadi, bu odamlar kutib o'tiradi. Siz san'atingiz bormi? Qo'ldan kelgancha svet o'chib qoladimi? Apparat ishlamay qoladimi? Boshqa bo'lganda odamlarni zeriktirmaslikka harakat qilish kerak. Qo'ldan kelgandan keyin jonli ijroda davrani olib ketish kerak. Bu kutib o'tirish kerak emas. Mana shunday holatlar sizda bo'lgan. Bo'lgan bunaqa holatlar. Svet sahnada konsert bo'layotgan paytda svetimiz ham o'chib qolgan. Shu paytda yana kelgan ko'proq
atrofda agalarimiz bizdan boshqa chiqayotgan hali qatnashuvchilar shu disklar bilan chiqayotgan taxt to'xtadi, majbur bo'ldik. Lekin biz chiqishimizga odamlar o'tiribdiz. Konsert ko'rgani kelgan. Endi tek qo'yib bersangiz, yana bo'lmaydi. Chiqib turib shu soz bilan, tor bilan, doira bilan odamlarda svet yongincha or jalb qilib 15-20 minut o'tirgan. Ana onda svet yo'q bo'lsa ham sahnada haligi taraqqa turib oshiqcha shovqin sirollardan odamlarning miyasi ham charcha dam olar ekan. Sahnada o'sha zalda qancha odam bo'lgan bo'lsa, shular churq etmasdan apparat ishlamagan, mikrofon yo'q, svet yo'q, eshitib o'tirishgan. 20 minut, 25 minut shunaqa holatlar bo'lgan. Va qarangki, mana shu qo'shiqlaringizni kuylash jarayonida muxlislaringiz tomonidan qarshi olingan va sizga atalgan samimiy qarsaklar sizni qanday bir his-hayajonlarni sezishga majbur qildi? Endi albatta aytgan qo'shig'ingiz tinglovchilarga, muxlislarga yetib borsa, ular yaxshi qabul qilib, "Ey rahmat, otangga rahmat" deb qo'ysa, bundan oshiqcha sizga baxt. Yo'qsa kerak edi mana san'atkor uchun. Va O'zganboy aka, men hozir sizga juda ham e'tiborli, bugun haqiqatan aynan sizga e'tiborli, chunki e'tiborni jalb qiladigan inson ekansiz. Rahmat, sog' bo'ling. To'rni ham mohirona joylayapsiz. Agar modal kelmasa, biron bir kuy yoki haydalish kuyimi, haqiqatan quloqqa xush yoqar bir kuyni eshsangiz, eshitak siz tomonidan taqdim etilgan. Mayli. Qaysi bir kuyni chalib bermoqchisiz? Faqat kuy. Xo'p, kuy. O'zim yaxshi ko'radigan kuylardan hozir ash kelib qoldi hozir. Dormas, tashakkur. Ana endi jonli kuydan so'ng jonli ashulani tinglaymiz. Mazkur qo'shig'ingiz. Xo'p, hozir yana bir o'zim yaxshi ko'rib aytadigan tarbiyaviy ahamiyatga do'stlar to'g'risidagi bir qo'shig'imiz bor. Oshno bo'lmay turib. Oshno bo'lmay turib. Shuni ijro qilamiz. Marhamat, aziz tomoshabin, ko'rayotganingiz bevosita jonli efir intimoqda va navbatdagi jonli ashulani bo'ldi. Jonli efirimizda bunday holatlar bo'lib turadi. Har kishini imtihoni oshno bo'lmay turib so'ngra undan ajrama umring ado bo'lmay turib umring ado bo'lmay turib davrinomi olmag'ay har bir giyoh ham el aro avvalo yil dardiga u bir shifo bo'lmay turib avvalo yil dardiga u bir shifo bo'lmay turib Thank you.
ar ara dirler ilal Ulu gaysa insani yüter Ar ara dirler ilal Ulu gaysa insani yüter Sen uni başın yelçkin Ajdaha bulmay türü Sen uni başın yelçkin Ajdaha bulmay türü Har ikşini imtihan et Aşina bulmay Şeker mine durmaz. Hakikaten ham inson zoti shunday yaralganmi balkim bu hayotiy qonunmi bir narsani yo'qotib qo'ygandan so'ng qadriga yetadi. Aynan mana shu narsani yo'qotmay turib qadriga yetmoqlikka barcha chaqirlab qolamiz. Va qolaversa ertaga bizda bayram ona kun 29 oktyabr sanasi. Go'zal, betakror va Qirg'iziston Respublikamizning ikkinchi poytaxti sanalmish Ux shahrimiz o'zining 3015 yilligini nishonlaydi. Shu bois biz barcha yurtdoshlarimizni ertangi bayram ona kun bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Men ham tabriklab ketaman, fursatdan foydalanib barcha muxlislarga, o'shimizni xalqiga tinchlik, omonlik, bundan ham chiroyli, go'zal, yaxshi kunlar bo'lsin. O'shimiz obod bo'laversin. Albatta bayram barchaniki, bayramda qo'shiqlar yarashadi, xursandchiliklar yarashadi. Doim yaxshi kunlar, musaffo osmon, chiroyli san'at. El yurtimiz tinch bo'lsin. Tinch bo'lsin. Va keling bayramona kunda bayramona tuhfa, bayramona bayram kayfiyatida o'tirgan inson, ya'ni O'zgun boy akamiz tomonidan qarshi olamiz. Navbatdagi ashulangizni. Navbatdagi qo'shig'imiz menimcha hozir aytiladigan qo'shiq yoshlarga ham kattalarga ham ma'qul bo'ladigan qo'shiq deb o'ylayman. Eshitib ko'ringchi. Demak, aziz tomoshabin, ertangi bayramona kun muborak va bayramona kayfiyat, bayramona ashulani qarshi oling. Chanqab chanqab suv ichib To'yasiz to'kasiz chanqab chanqab suv ichib To'yasiz to'kasiz qishda maqtab quyoshni saratonni so'kasiz Bu teskari dunyoni falsafasi o'zi shu bo'lar doim beqadir oldingizdan oqqan suv bilmasangiz qadrimni bilguvchiga ketaman tumtaysangiz jilmayib turguvchiga ketaman ey bilmasangiz qadrimni bilguvchiga ketaman tumtaysangiz jilmayib turguvchiga ketaman g'iybatchilar yurishar go'rimga g'isht qalashib mening dardim g'azaldir yuraymiga talashib bilsak bo'ldi tangri kim olam kimning olami shod bo'lsa bas dilimiz biz ko'ngilning odami bilmasangiz qadrimni bilguvchiga ketaman tumtaysangiz jilmayib turguvchiga ketaman bu dunyoni bag'ri keng andijonga ketaman
mehr izlab topmasam Marg'ilonga ketaman Umr qisqa ishim ko'p yov qo'lida bo'lsa chup Bobur Mirzo singari Hindistonga ketaman Ey bilmasangiz qadrimni bilguchiga ketaman Tumtaysangiz jilmayib turguchiga ketaman Tumtaysangiz jilmayib turguchiga ketaman Haqiqatan juda ham go'zal matndan iborat bo'lgan so'zlar. Ya'ni e'tibor bergan bo'lsangiz, aziz tomoshabin, bilmasangiz qadrimni bilguvchiga ketaman, tumtaysangiz jilmayib turguvchiga ketaman. Xotinjon, deysam, Allohim o'zi saqlasin. Albatta, har bir oila baxtli bo'lsin. O'zgan bo'yicha yana bir savol bermoqchiman. Bilamizki, O'zgan shahri bu guruchlar mamlakati. Eng yaxshi dezra guruchlar aynan O'zgandan chiqadi. Shu tariqa O'zgan bo'y ekanmiz, O'zgan guruchlardan yaxshi oshlarni pishira oladimi? Juda. Ha. O'zim havaskorman osh qilishga. Ulfatlar bilan yig'ilganda ancha-muncha o'zimiz ham qozonda ustiga chiqib ketib qolamiz. Aynan qaysi guruch navini tavsiya qilasiz? Hozir bizda O'sh shahrida tomosha qilayotgan muxlislar uchun osh tayyorlash uchun Devzra endi men o'zim yaxshi ko'rib ishlatadigan qora qiltiriq deb qo'yadi. Qora qiltiriq shundan. Eng ommabop guruchlardan. Rahmat aziz tomoshabin tez kunlarda albatta qora qiltiriqdan tayyorlangan. Borasizlar o'zim chiroyli qilib o'zim qo'llarim bilan ha albatta. O'zgan bo'yicha minnatdorchilik izhor qilaman. Hurmatli vaqtlaringizni ayamasdan bizni bayramona kunda bayramona kayfiyat berganingiz uchun va siz tomonidan ijro etilgan bugun ishonchim ko'raman har bir jonli ashurlar, qo'shiq va musiqa sadolari ham ko'pchilik muxlislarni befarq qoldirmadi. Aksiga birlar xursand qildilar desak ham bo'ladi. Ajoyib emas. Ijodiy barkamollik. Rahmat, sog' bo'linglar. Va marhamat, sizga so'z o'rinda tilaklar. Rahmat. Meni ko'rib turgan mana O'zbekistonda ham hali qancha muxlislarim bor. O'zimga yarasha Qirg'izistondagi muxlislarimga, barcha muxlislarga tinchlik, omonlik tilayman, sog'lik tilayman. Ilohim yomonlar kunlar bo'lmasin. Xursandchiliklarini ustida birga bo'lishlikka Xudoim yetkazaversin. Sizlarga ham taklif qilganinglar uchun katta rahmat. Sog' bo'linglar. Yaxshilik manaqa bayramlar arafasida, bayram kunlarida albatta chaqirsanglar qo'limizdan kelganicha xizmat qilib, bundan keyin yana ham repertuarlarimizni boshqacha mavzudagilarini olib kelib, maqom bo'lsa maqom yo'lida barchaga ma'zur keladigan qo'shiqlarimiz olib keladigan degan umiddamiz. Sog' bo'linglar. Barchalaringlar sog' bo'linglar. Rahmat. Albatta, sizga ham tilaklarimiz mavjud. Samimiy mana shu nur sochayotgan istarali nurlaringiz, tabassumingiz sog' bo'ling. Hech qachon tark etmasin. Hamisha yettim uchalingiz sog' bo'lsin. Ovozingizga ko'z tegmasin. Aziz tomoshabin, biz sizlarni ertangi O'sh shahrimizni yana bir karra 3015 yiliga bilan muborakbod etgan holda qo'shiq ashurlar jonli ijro hamrohingiz bo'lishini tilab xayrlashib qolamiz. Xayr kelgusi ko'rsatuvda yana ko'rishguncha omon bo'ling.